Excel dasturining sozlamalari har doim ham o'zgartirilavermaydi. Hatto umuman o'zgartirilmaydi deyish ham mumkin. Chunki asosiy sozlamalar dastur foydalanuvchisiga maksimal darajada qulay bo'lishi uchun oldindan sozlangan. Lekin shunday bo'lsa ham, bir ikkita sozlamalarni o'zgartirishni yoki kerak bo'lib qolgan paytda ularni qayerdan topishni bilish lozim. Shunday ekan, Excel sozlamalar oynasini ochish uchun Office menyusini ochamiz va menyudagi mana bu tugmaga chertamiz. Birinchi, asosiy kategoriyada eng asosiy sozlamalar joylashgan. Mening eng birinchi o'zgartiradigan narsam bu interfeys rangi. Ko'z tez charchab qolmasligi hamda ko'zga kuchli zarar yetmasligi uchun qoramtir tusdagi ranglarni tanlagan ma'qul. Shuning uchun bu yerdan qora rangni tanlaymiz. U OK tugmasiga chertganimizdan keyingina kuchga kiradi. Mana bu instrumentlar qismidan esa odatda qanday shrift turi, hajmi, ko'rinish rejimi yoki yaratiladigan ish varaqlari soni bilan ishlasangiz, shularni tanlab qo'yishingiz mumkin. Men masalan mana bunday ko'rinishga o'zgartirib qo'yaman. Mana bu maydonga ism familiyangizni yozib qo'ysangiz, mana shu dastur o'rnatilgan kompyuterda yaratilgan ish daftarlarining muallifi degan joyiga sizning ism familiyangiz chiqib turadi. Xo'p, formulalar sozlamalari kategoriyasidan odatda hech narsa o'zgartirilmaydi. Imlo kategoriyasi sozlamalariga esa oldingi darsda to'xtalgan edik. Saqlash kategoriyasidan esa bir ikkita narsani o'zgartirishimiz lozim. Birinchi, avto saqlash funksiyasini har 5 minutga o'zgartiramiz. Shunday dastur qulasa yoki qotib qolsa, faqat oxirgi 5 daqiqada qilgan ishlarimizgina o'chib ketadi. Mana bu yerdan esa doimiy ishlatadigan fayl formatingizni tanlab qo'yishingiz mumkin. Shunda fayl har safar odatiy saqlashda mana shu yerdan tanlangan formatda saqlanadi. Men odatda 2003-yil versiyasining formatini tanlab qo'yaman. Xo'sh, keyingi qo'shimcha sozlamalar kategoriyasiga o'tamiz. Bu yerda bitta o'zgartirishimiz mumkin bo'lgan funksiya Enter klavishini bosganimizdan keyin qaysi yacheykaga o'tish. Lekin buni ham, boshqalarini ham o'zgartirmagan ma'qul. Chunki har doim ham o'zingizning kompyuteringizda ishlamaydigan bo'lsangiz, bularni o'zgartirib tashlab, shunday sozlamalarga o'rganib qolsangiz, boshqa kompyuterlarga o'rnatilgan Excel dasturlarida ishlashingiz qiyin kechadi. Shuning uchun odatiy sozlamalarga moslashish va shularda tez hamda samarali ishlashni o'rgangan ma'qul. Shunda Excel dasturida o'zingizning nimalarga qodir ekaningizni boshqalarga bemalol ko'rsatishingiz mumkin. Xo'p, qolganlariga esa hozircha to'xtalmaymiz. Shunday ekan, Excel sozlamalariga bag'ishlangan darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Barcha o'zgarishlar kuchga kirishi uchun dasturni ochib yopishimiz kerakligi haqida ogohlantiruvchi oyna chiqsa, OK tugmasiga chertasiz.